Assalomu alaykum, hurmatli Choynakning qopqog'ining muxlislari. Bugun issiq bo'lishiga qaramasdan, terlab pishib charchaganimizga qaramasdan, aynan sizlarning iltimoslaringizga binoan turbinali avtomobillar, turbinali dvigatellar haqida ma'lumot berishga, ular haqida to'liq ma'lumot berishga, sizlarning bilimlaringizni oshirishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Bunda menga Pro Tuning studiyasi yordam berishadi. Xudo xolisa, bugungi qahramonimiz ular tomonidan ishlangan, ular tomonidan kuch bag'ishlangan, mo'sh berilgan. Mana bu Spark avtomobili bo'ladi. Mana bu Spark avtomobili misolida turbinani ham tushuntiramiz. Hamma narsa haqida sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Meni fikrim bo'yicha sizlar uchun juda ham qiziqarli video bo'ladi. Fucking time's out. Oh yeah, now you over me. Got no kids, got me daddy of the day. I be rich and the money. Hozir sizlarni qahramonimizning ichki interyeri bilan tanishtiramiz. U anchagina oddiy, g'ayrioddiy, hech narsa deyarli yo'q, lekin meni hayron qoldirgan jihatlaridan biri bu korobka avtomat. Qancha turbinali proyektlar haqida, loyihalar haqida, avtomobillar haqida eshitgan bo'lsam, asosan mexanik korobka asosida ishlangan loyihalar bo'ladi. Nima uchun bu avtomobilimiz avtomat korobkada? Bitta narsa aniqki, avtomobil poygalar uchun, sport uchun yaratilmagan, turbina bo'lgani bilan uni dinamikasi ko'tarilgan maksimal darajada shaharda qulay, tez harakatlanish uchun, avtomobillar orasida shashka deymiz, shashkani tez bajarish uchun dinamika maksimal darajada bo'lish uchun qilingan. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Temperatura datchiklarini ko'rib turibsizlar. Ortiqcha hech qanaqa qo'shimcha оборудование yo'q. Maksimal darajada turbokit kichkinagina qilingan, kompakt qilingan. Subaru'ni adashmasam turbokiti, Subaru'dan qolgan turbokit. Va turbokit propan bilan birga ishlaydi, propan gazida ishlaydi. Nima uchun propan gazi? Sababi propan gazida oktan chislosi baland, bizadagi benzindan ham baland hisoblanadi. Alohida jihatlardan biri avtomobilni benzinda ham propanda ham ishlaydi. Benzinda yurish mumkin, past oborotlarda 2000-3000 oborotgacha yurish mumkin. Benzinda undan baland oborotda yuradigan bo'lsangiz, dvigatelda detonatsiya paydo bo'ladi. Bu degani dvigatel uchun bu yaxshi emas, tez orada dvigatel yaroqsiz holatga keladi. Lekin 4000 oborotdan oshishi bilan taxometr avtomatik tarzda smesimizga, gaz va havo smesiga benzin qo'shiladi. Chunki bunaqa baland oborotda обязательно silindrlarni sovutish kerak, klapanlarni sovutish kerak. Benzin 10-15% gacha smesga qo'shiladi. Aynan shu maqsadda. Silindrlar sovishi uchun, gaz kamerasi, yonish kamerasi sovishi uchun benzin qo'shiladi. Avtomobilimizning texnik qismi bilan hozir sizlarni yaqindan tanishtiramiz va turbina nima degani, uni qanday ishlatiladi va uni ishlash prinsipi haqida bilimlaringizni hozir oshiramiz. Turbina o'zi nima degani va u nima bilan ishlaydi, ishlash prinsipi qanaqa? Xo'p, turbina degan tushuncha mana bu ko'zuk ostidagi krыльчатка. U dvigateldan chiqayotgan gazlar, yonish gazlarining bosimi ostida, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, 4 ta silindrdan chiqayotgan trubka pauk yordamida, yangi yasalgan выход sistemasi, выход tizimi yordamida, pauk yordamida mana bunday tarzda mana ko'rib turibsiz. Juda ham qaynoq dvigatel turbinaga keladi. Turbina mana shu gazlar bosimi ostida aylanadi va kompressorni harakatga keltiradi. Kompressor mana bu yerda joylashgan 0 qarshilanishli filtr orqali havoni tortadi va pastga interkullerga jo'natadi. Interkullerning vazifasi hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerda interkuller joylashgan, uning radiatori. Interkuller kelayotgan, harakatlanish vaqtida kelayotgan havo yordamida mana bu filtrdan kelgan havoni sovutadi va uni mana bu trubka orqali sovigan havoni injektorga, ya'ni горючая смесь, yonish qorishmasi hosil bo'ladigan qismga, kameraga jo'natib beradi. Nima uchun sovitilgan havo? Qanchalik havo issiq bo'lsa, uni yonishi shunchalik qiyin, u quvvatni kam beradi va dvigatel qizigan sari ham mo'shnis tushib ketadi. Buni juda yaxshi bilasizlar. Bu yerda ko'rib turganingizdek, boya aytgandek, avtomobilimiz propan gazida ishlaydi. Propan gazining reduktori turibdi. Turbinani shutday chaladigan o'zini maxsus ovozi bor. O'sha xushtakni mana bu klapan chaladi. Demak, оборотni ko'tarasiz, 4000-5000 оборотda bo'lasiz. Korobkada передачani almashtirasizmi yoki tormoz bosasizmi, ana o'sha momentlarda
Оборот tushganida ortiqcha havo bosimini mana shu klapan chiqarib yuboradi. Ana o'sha hushtak hammaga ma'lum va mashhur turbinaning ovozi. Xo'p, aytib o'tmaganimiz yana nima qoldi? Bu avtomobilda albatta havo bosimi katta bo'lganini hisobga olib, turbinaning hisobiga faqat bu mashinada emas, istalgan turbina qo'yilgan avtomobilda выход tizimi ham qayta ishlangan. U primatochniy, ya'ni hech qanday qarshilikka uchramasdan yonish gazlari to'g'ridan-to'g'ri chiqib ketadi. Shu sababdan ortiqcha mощность korobkani charchatib qo'ymasligi uchun, uni tez bizib qo'ymasligi uchun o'zingizlarga ma'lum avtomat korobka moyda soviydi, sovumasa qizib ketsa tez biziladi. Aynan shu sabablardan buzilishdan saqlash uchun qo'shimcha radiator qo'shilgan. Bundan tashqari avtomobil tez harakatlanishini hisobga olib, podveskaga prujinalar o'zgartirilgan. Demak, avtomobilning hozir yon tarafdan o'tib ko'rsataman. Podveskasi anchagina past. Marhamat, standart podveskadan ko'ra anchagina past. Bundan tashqari, ko'rib turganingizdek, oldi disklar lasetinikiga, tormoz disklari lasetinikiga almashtirilgan. Buni ham sababi anchagina mantiqqa to'g'ri keladi. Bu ham bo'lsa, harakatlanish, tezlashish quvvati ko'paygandan keyin tormozga ham kuch berish kerakligi sizga ma'lum. Agar qanaqa savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda albatta yozasizlar, chunki bu Pro Tuning bilan oxirgi ishimiz emas. Albatta keyingi sonlarda turbinaga bag'ishlangan, dvigatelga bag'ishlangan sonlarimizda aynan o'sha savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Hozir bo'lsa, biz yezdavoy qismiga o'tamiz. Ya'ni avtomobilni haydash qismiga o'tamiz. Ustaxonadagi Pro Tuning ustalaridan bilishim bo'yicha birinchi peredacha oddiygina, sekingina harakatlanishga mo'ljallangan. Sababi dvigatelli mощность srazu korobkaga berganida korobkani yulib olish kerak emas bu yoqda, to есть yoyib olish kerak emas. Shu sababdan juda oddiygina qilib ishlangan. Bu hammasi programma обеспечение, ya'ni dasturiy ta'minot yordamida hal qilinadi. Korobkani mazgisi bor, dvigatelli mazgisi bor, hammasi отдельно настраивать qiladi. Bundan tashqari gaz оборудованиясini ham bu yerda mazgisi bor. Men boya aytib o'tganimdek, холостой xodda avtomobil benzinda yursa, tormiy оборотgacha faqat gazda yuradi. Tormiy оборотdan keyin benzin qo'shiladi, bir 10-15% smeska. Sababi chunki boya aytib o'tganimdek, silindrdagi temperaturani benzin yordamida tushirish kerak bo'ladi. Yonish kamerasida temperatura ko'tarilgan sari mощность tushib ketaveradi. Hozir nimaga bosib sizlarga mощность ko'rsatmasligimni tushuntirib o'tirish uzoq qilsa qilayotgan dokument yo'q. Bu bir, ikkinchidan havo issiq. Hozir kamida ko'chada 40 gradus bor. Boya aytganimdek, qanchalik issiq bo'lsa, оборудование qizisa, intercooler qizigan sari mощность tushib ketaveradi. Avtomobil qiynalaveradi, dvigatel ham qiynalaveradi. Biza xuddi shu avtomobilda olgan zamirlarimizni ko'rsataman, albatta uni ko'rasizlar. Avtomobil dinamikasini ham speedometr syomkasi bo'yicha 100 km/soatgacha ko'rasizlar, chunki shahardan tashqarida olingan 100 km gacha o'zingizlar bilasizlar mumkin. Lekin shu holatda ham men salgina oyog'imni qo'yibman, уже mощность sezilyapti, yaxshigina sezilyapti. Bitta minus bor, 5 pog'onali korobka kabi bitta pinokda keyingi переключениеga o'tkazib olish qiyin bo'lmayapti bu narsa. Men 2-3 marta harakat qilyapman, уже сразу dvigatel bo'kirib, оборот ko'tarilib, nima desa bo'ladi, takoy qiyinroq holatda o'zini tutishni boshlayapti mashina. Mayli, tushunamiz. Men, честно говоря, turbinali motor bilan оборудованный mashinada birinchi marta o'tiribman. O'ylayman, sizlar uchun ham takoy qiziq experience bo'ladi, qiziq opit bo'ladi. Lekin va'da beraman, keyingi gallarga xudo xolasa turbinali avtomobilni birgalikda haydaymiz va полностью mashina ko'rishga harakat qilamiz. Qani bitta bosib ko'raylikchi nima bo'lardi? Dinamika zo'r. Yurishiga gap yo'q mashina. Razgonga gap yo'q. 2dan keyin, birdan keyin 2-3 perdachalar o'zini juda yaxshi tutyapti. Razgon ham anchagina chotga ketyapmiz. Xo'sh, eng katta dushmani turbinali dvigatelli bu temperatura. Qanchalik issiq bo'lsa, shunchalik mощность tushib ketaveradi. Razgonning dinamikani 1dan 100 gacha ham o'shaning uchun ko'rsatmayman sizlarga. Chunki foydasi yo'q hozir. Bundan oldin agar ko'rgan bo'lsangiz X-ray obzorimizni biz shtatniy razgonni ola olmadik. 2 sekunddan shu raznica bilan chiqdik X-raydan ham xuddi shunaqa. Shuning uchun
hozir bu narsani ko'rsatganimdan sizlarga foyda yo'q umuman. Xudo xolisa kuz kunlari keladi, salqinroq bo'ladi. Обязательно protuning bilan maslahatlashib, bitta turbinali avtomobilni olib chiqib, uni ham dinamikasini sizlarga rasmon bo'yicha ham chorak milaga qancha vaqt ketkazishini hammasini ko'rib chiqamiz albatta. Hozircha yezdabo'y kачестволар bo'yicha shu ortiqcha gapirib o'tirganimdan sizlarni voqealarni olganimdan foyda yo'q. Nima fikrlar bo'lsa, nima savollar bo'lsa, albatta kommentariyalarda yozib qoldirasizlar. Like bosishni обязательно unutmaysizlar. Ketkazgan vaqtingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Choynakni qopqog'ini kuzatib boringlar. YouTube'da bundan ham yaxshi, bundan ham qiziqarli loyihalarni amalga oshirishga harakat qilamiz sizlar uchun. Sizlarning ishtirokinglar men uchun juda muhim. Kutib qolaman. Albatta, kommentariy qoldirishni unutmaysizlar. Oldindan hammanglarga rahmat. Sog' bo'ling. Take it through his rise. Now I better stop before I catch the case.